Ha biz oynayganimiz yo'q-ku. Siz o'ynayotganingizda hani bu yiqilyapsizlar. Bir kamerani boshqalar yaqsa menga tashlaysizmi? Kamera. Ustozcha bir o'g'il bolamiz bir o'zim gapiraman. Ani ishga ketgan. Ismoilaga gapirsa bo'lar ekan deb minasizlarmi? Biz minganmiz. Hamma ishni varsiz Ismoilaga. Ular tashlaganingizni gapirib qo'yadi. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak, aka? U ajratib qo'ydi. Bo'lmadi, aka. Hozir Ulug'bek aka. Ulug'bek aka. Bir yarim qator bo'lsa ham, hozir g'ash kelib, asab buzilibdi-yu, joyiga olib borib beradi. Kecha oqshom o'qib yotdim. Falakda. Mendan beri o'ylab-o'ylab endi shuni topdim. Ulug'bek akam bilan birga qilishga majbur bo'ldik. Hoppa aka. Bu prankmidi? Ismoil aka, Ulug'bek aka. Hurmatli obunachilar, men endi o'zimga kelishimga ancha vaqt kerak bo'ladi. Sizlar bilan men mana shu yerda xayrlashaman. Bo'linglar, bo'linglar. Ulug'bek aka. Ulug'bek aka g'ash kelib qoldi. Yigitlar, ro'loyi. Yegani va ha-ha-ha deb keldim bu bolalar. Aka ishlayapti. Endi uka haldan beri bo'q, to'layasan, qo'lda yotish gap pashmoy. Bo'ldi, ulug'bek aka. Asal ish beraman, erkak o'sha ishlash. Erkak, perka degan gap chiqdi. Men bu yerda hamma erkak bu yerda, aka. Ha, hamma yerga ko'tarib olib keldi, ko'tarishmasin. Yani kattaman aka nima qiladi? Men nima qilaman? Yo, aytyapmiz, Ismoiljon. Sizga bu men tevada nima qilaverasiz? Siz bilyapsiz, sog'ligini. A biz o'ynaganimiz yo'q-ku. Siz o'ynayapti deyotganingizda hani bu yerda yiqilyapsizlar. Bu kamerani boshqalar yaqsa menga tashlaysizmi? Tevada chaqirtirmaslar. Yo'q, yonani tejamisizlar, aka. Bugun hashar degansizlar. Hasharda video yig'ishtir, bo'ladi. Endi tashlayapsizlar o'ylayapsizlar. Hashar degansizlar. Yoshini hurmat qilyapman, bo'lmasa bitta gapim bor, vaqti tinasiz. Gapiraver, aka. Hashar degandan keyin videolar Ustamjon nasa deydi? Kuch kelib ketgan ekan bo'lsa, nima qilyapmizmi? Ha, turibsizlarmi? Bu ham ketyapti, bu ham bo'lyapti. Ish ketyapti. Hozir mana choy, poy, ha video. Yo, aka. Ha, aka, mo, loyiq shunday. Qurmaydimi, qurmaydimi siz? Ha, bizki haldan beri nima bizda choyni ichiryapsan, bo'lmasa? Choy ichasizlarmi, ichdim, bitta. Loyiq. Charchagan bo'lsiz, chiydib qo'ying uni nega? Nima, chiydingmi? Ba'zi Maktabda ko'ryapsiz. Ustozcha bir o'g'il bolamiz bir o'zim gapiradi. Ani ishga ketgan. Xudo emasdi endi shuncha. Ha, video ko'ryapsiz. Jim turib turinglar. Uka, bu o'g'il sizdan keldizmi? Ha? Qiliq qilgansizmi? Ulug'bek aka menga baqiryapti. Ularni ha siz ikkisini ko'rdingmi? Qiliq qilayotganinglar choy ichaman deb. Ha, choyda olib kelib bermagan bo'lsa mendan mayli. Endi biz endi gapirmoqchi. Gapirsa bo'lar ekan deb minasizlarmi? Biz minganmiz. Hamma ishni varsiz. Ular tashlaganingizni gapirib qo'yadi. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak, aka? U ajratib qo'ydi. Bo'lmadi, aka. Mana mana shu yerda gaplashgan hammani ichida. Nima qilish kerak? Yicha bosib olyapsiz? O'zim bosib turibman, aka. Bo'ldi. Marketing bo'lganini ham u naqa qildi. Siz qiling to'g'ri, aka. Qilmayman. Bo'ldi. Qilmasak bo'lmaydi oyoqqa. Qo'rqitasiz, asabiyadan setchalarni qilar, jang qilar, yozib qilar. Videoni harom qilishdi. Ya, unda qaydalar qilmaydi, bo'ldi. Axirizoni aka. Ana ish qilishingiz. O'chirib yuboring videoni. O'chirib tashlanglar umuman, videoga nima qila olmaysiz. Nima o'chiradi? Turasiz. O'chirib tashlanglar. Ha, yo'q, o'chirib yuboradi. Buna emas, deb kayfiyatim bor. Mana bak. Sanasiga nima qila olmaysiz, ha? Ustozlar o'zi holatni ko'rib turibsiz-ku. Indamay turishingizni qarang. Nima deyman men hozir? Ya, Ulug'bek aka, Ismoil aka deb ayb yo'q. Men qildim shu ishni, demaysizmi uni? Ha, endi u katta odamda endi. Voy, endi masalan to'g'ri tushuninglar-da.
Ana haldan beri lodi bo'lsa, qo'lda yoy yopdi ashini. Ya bittalar choy ichasizlar, tepadagilar changadinglar deyishdimi? Hech kim indagani. Pastdagilar bir-biriga choy ichasiz, qiliq qilib ichasa, boshqa qilib ichasa. Nima tepadagilar may bo'ladi? Bo'ldi aka, kichkina biz. Bo'ldi aka. Choydan ichim bir beribdi, naqsirim. Ana choyingizni. Ishi baqoti. Ya ish yaxshi ketyapti. Yo, ish ketyapti. Oxiri paqala olsin o'zi. Nimani oldi? Loyda olasizda. Meni olmay, alamiz. Siz olyapsiz, acha. Siz olyapsiz, olasiz. Meni bir yozib o'tdan meni olyapti, indagan. Ho'p. Bizdan olyapsiz. Endi qasharga odam qasharchilar kelmasa bizdan emas, to'g'rimi? Kimda? Ismoil akamdan. Ismoil akangizdami? Yo'q, endi mashinchilik shunday qildi. Nima qildi? Ismoil aka bo'ldi. Zo'r. Masalan, ursular tugatamizmi? Obunachilar ishyapti. Mana ukamiz kelgan. Bitta yetadi mas odamni o'zi. Sizlar gapiravermang, hadi. Bo'ldi, bo'ldi. Yasab ushkuringlarni. Loyoman bosib qo'ydiraman. Bo'lib yo'ldim, nozi ajrataman. Olma, uni. Olayoz. Ya, olmanglar undaqa joylarni. Yo, loydi berasizlar bizga. Yo, yomon o'zingizlardan ketyapsizlar, indamas. Ha, salom. Nima u anjandan keldi? Nima, nima deyapsiz? Abdullar. Bo'ldi, abetlar keldi. Ana bak, ozgina qoldi. Bo'pti. Musaqchi bilan tugatamand edim, hamma qaram qildim. Bo'ldi, obunachilar mana. Bo'pti, olinglar. Yaxshi bilan. Obunachilar demak, o'ring olingan yo'q video. Bo'ldi, ana, yaxshi bilan tugatib olaman. Chaqirishlar aka. Ketdik. Qani? Ey. Keyingi videoni ketdi. Niyat bo'yicha. Bo'ldi. Bo'ldi, aka. Kim bor uzr? Ana, kim bor uzr so'raymiz? To'g'risi Ulug'bek aka. To'g'ri. En kattamız bu belki ya. Yaş köptü şu. Lekin biz parasatımız işlemekti. Hakikaten hem bro. Çay demedi de ulu belki amca. Olmadı ki bu. Ulu belki amca çay sonra içerisinde mi depoyun gelmemiz yok. Doğrusu. Biz pasta yediydi ha. Ne mutlu oldu. Ama çaydan yolu bastı. İç yapmıştık. Kafiyat kötüla. Ana götürdü. Ha öyle küçük küçük hesabı yok. Hi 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 hi. Diman. Başladım. Planlıyım ben. Şimdi çarlı planlıyım ben. Brasil atmıyorum. Hayır ki falan. Şimdi. Hala ki esmas. Aşağı Kekçimas özüzəkinə. Və Ulubəkə. Şunçalı kəyfiyyət buzdunuzmu? Kimə? Hamarı? Mən kəyfiyyətim uzaq. İndi kəyfiyyətini götürərik hamı. Oldu. Siz kimi gətirdiniz? Başqa bir yerə gətirib, kimin çayı içəyik? Başqa qırdan. Toğra deyirəm, içəmsən, bir çay. Hər kəs bir-birinə piyaranı oynadı, çayı oynadı, u bu qədər. Akar. Yoshkatda. Bo'l, yoshkatda. Ming borizlar tepadagidiz. To'g'risi choy foyda emasdi, aka. Endi to'g'risi bugun xursandchilik bilan hashar o'tkazamiz, yo'di. Ne gina sahlamayman aka. To'g'ri gapda, men erkakman. Ularga gina sahlatib, bu bizga uni yaralmaydan qolib. To'g'ri gap. Zaman jonli, men ham jonli. Hozir Farg'onaga kelib, nima bo'lmaydi? Yo'q, kulgi bo'lmaydi, u mayli. Endi haligi mayda. Aka. Akamsiz chiroyli yakunlaymiz. Hammani xursand qilamiz. Aka. Men achchig'im kelib qolsa, misol, g'ashim kelib qolsa, men o'zim sartoroshman. Qo'shib bitta qiyin sochda maza qilib olaman-da, dam olaman, o'zimga kelaman. Bitta olay. Mana bir cho'skamiz. Endi aka, sizda xudo bergan talant bor. Tursin ish qilgan bilan. Xudo bergan talant bor aka. Endi obunachilar diqqat to'pib oldi. Shu to'xtama to'g'rimmi? Ikkinchi muhabbatimmi? Sizda ham pul ko'payib ketdimi? Bahor oyomimi? Bittasini. Bitta. Lupoy. Mana shu choy ichmagan joyingizdan bitta, hali tomog'i sirillab turgan, yutab turgan joyda bitta aytmang, jon aka. Nasr, ya ko'taringlar. Pulni borishgan Ulug'bek aka. Yo'q, meni men obunachilarim oldi, kecha nima o'tib qoldimdi? Sen ko'taramiz aka. Bo'ldi. Bitta odamlarni endi. Obunachilar ma qaranglar. Hozir Ulug'bek aka, Ulug'bek aka. Bir yarim qator bo'lsa ham, hozir g'ash kelib, asab buzib turibdi-yu, joyiga olib borib beradi. Ishonmaysizlar? Ulug'bek aka, bitta aytib bering endi.
Kecha oqshom o'qiyotdim. Falakda oy bozarib botganda Zuhro yulduz miltirab shirahandan otganda ruhimda bir mayuzlik sokinlik uyg'otganda men seni esga oldim birinchi muhabbatim voydod eslab har yonga soldim birinchi muhabbatim o'tdi yoshlik zavq bilan gohi to'polon bilan Ya, hakiki topalan bilan o'tdi. Ya, topalan bilan o'tdi. Rosa topalan bilan degan joyda tugatdi. Hurmatli obunachilar, asosiy Ismoil aka to'xtang. Urushmadik biz. Hozir urushmadik. Yo'q, urushmadik. Qo'l tashlang aka. Yo'q, qo'lim loy, qo'limni loy qilmoqchi bo'lyapsiz, bilaman. Boshimga surkab ko'ring. Qo'l bering, urushmadik aka. Ana Bu bolanın qilgan shuda. Bu bolada hech qanaqa yaxshi ish tushmaydi. Yaxshilik bilan yakunlandi zato deydi-ku. Ya, akam bo'lardi bir-birimizni hech tushunmay qoldik. Lekin ashita haligi yutta bilan diqqat olgan g'uborim chiqib ketdi. Baqirish kerak ekan. Hali bir xilgi odamlar diqqat olsa borib turib yig'laydi-ku. Hurmatli obunachilar, shu kecha ustar-ustam yurpamizda Ulug'bek ham hech qanaqa achchiq ham kelgan yo'q. Ustar-ustam yurpamizda Ismoil akaga bitta prank o'ylandi. Etta mendan beri o'ylab endi shuni topdim. Ulug'bek akam bilan birga qilishga majbur oldik. Hoppa aka! Bu prankmidi? Ismoil akam, Ulug'bek akam xafa emasmi? Mendan tushunmayapman. Prankmidi? Obunachi yana qo'lga tushirishdi-ku meni. Xafa olish yo'q. Xafa olish yo'q. Tepada chaynay bor, ijolat olmayman. Qo'yan bormidi? Obunachilar, sizlarga bitta maslahatim. Hech ham menga o'xshagan sodda bo'lmanglar. Yo'q, o'zi obunachilaringiz aytdi. Ismoil akaga prank qiling deb. Men yana prank qilmadim. Shunday bo'lib o'ylanaveraverdik, qanaqa qilib prank qilamiz ekan. Qirib o'xsha deymiz. Prankinglar boshingizdan qolsin, bo'ptimi? Ha, bo'lmaydi aka. To'ta-to'ta, soqollaringizni olib tashlang. Hurmatli obunachilar, Men endi o'zimga kelishimga ancha vaqt kerak bo'ladi. Sizlar bilan men mana shu yerda xayrlashaman. Mana Ustar Ustam bilan Ustoz Almardonni kanali davom etaversin. Maqsad sari ket. Ha, bu mekan da bo'lishi yo'q edi bu. Mayli, prank ekan bu. Biz tushunmayapmiz, obunachilar. Yo'l ketadi.